Oylik doirasida hududiy ichki ishlar organlarida hamkor maxsus profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Mazkur oylik doirasida Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'limining 12 nafar xodimiga elektr skuterlar berildi. Xizmat faoliyatimiz davomida bir manzildan ikkinchi manzilga borishda o'sha transport vositasining yo'qligi sababli ancha qiyinchilik tug'dirardi. Mana shunda bizga elektr skuterlar taqdim etildi. Bu ham ekologik toza, ham yoqilg'i sarflamaydi, elektr tokida harakatlanadi. Qulayliklari juda ham ko'p ekan. Tungi vaqtda ham xizmat olib boramiz. Ayniqsa yoritgichlar, maxsus ovozlar bilan jihozlangan, barcha jihozlar bilan. Bunday texnikalar bilan ishimiz ancha yengillashadi. Ta'kidlash lozimki, keyingi yillarda mazkur yo'nalishga alohida e'tibor qaratilyapti. Tizimga axborot texnologiyalarining joriy etilishi ish samaradorligini oshirishga zamin yaratayapti. Hududlarda xizmat olib borayotgan xodimlarning faoliyatini muntazam ravishda nazorat qilish maqsadida bo'lim boshlig'ining xizmatxonasiga kuzatuv kameralari o'rnatildi. Ko'rib turibsiz, hammasi to'g'ri, mana ishlayapti kimdir. Mana bu xodimlarimiz ishlayapti. Mana texnik xodimlarimiz fuqarolarni qabul qilyapti, gaplashyapti. Mana probatsiya ro'yxatidagi shaxslar bilan birinchi atmetka qiladi, uni xizmatga kelgan kelmaganligini. Undan keyin gaplashib chiqadi. Haqiqatan ham bu xuddi shunday respublikaga ulangan. O'sha yerda alohida respublikamiz 208 ta shahar tuman bo'yicha monitoring markazi tashkil qilingan. Respublikadan ham nima qiladi? Nazorat qilib turiladi doimiy ravishda. Tashkil etilgan mehnat yarmarkasida nazorat ostidagi shaxslarning 4 nafariga qayta kasbga o'qishga joylashishlari uchun yo'llanma berilib, 13 nafar shaxslarning bandligi ta'minlandi. Sayyor sud davomida 19 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudi tomonidan ko'rib chiqildi. Jazoni o'tash tartib-qoidalariga to'liq amal qilib, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan 14 nafar shaxslar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Aksincha, jazoni o'tash tartib-qoidalarini buzib kelayotgan 4 nafar shaxslarning o'talmay qolgan jazolari og'ir turdagi jazoga almashtirildi. 2 nafar shaxslarga nisbatan qidiruv e'lon qilindi. Bu kabi profilaktik tadbirlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida o'tkazilishi rejalashtirilgan.